Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Demak, bugun sizlarga uy sharoitida homila jinsini aniqlash haqida ma'lumot berib o'tamiz. Do'stlar, har bir yangi oilani bo'lajak farzandining o'g'il yoki qiz ekanligi qiziqtiradi. Nafaqat qiziqtiradi, balki quvontiradi ham. Shu sababdan siz azizlarga tug'ilajak farzandingizning jinsini aniqlash usullari haqida gapirib o'tmoqchimiz. Albatta bu usullar taxminiy bo'lib, eng to'g'ri tanlov maxsus tibbiy qurilmalar uzi orqali qo'yilgan tashxisdir. Demak, homila jinsini uy sharoitida aniqlashning bir necha usullari bor. Agar bo'lajak onalarning qornida chiziqlar aniq bo'lsa, tug'ilajak farzandi o'g'il. Qiz kutayotganlarning qorin chizig'i faqat kindik atrofida seziladi. Yoki homiladorning qorni uchli bo'lsa, orqadan qaralganda qorin bilinmasa, demak o'g'il tug'iladi. Qizaloqlarda esa dumaloq qorin paydo bo'ladi. Agar homilador ayolning yuzida qizarish va dog'lar paydo bo'lsa, demak farzandining qiz bo'lish ehtimolligi ancha yuqori bo'ladi. Bundan tashqari, o'g'il kutayotgan ayollarning homiladorlik davrida ishtahasi yaxshi bo'ladi. Qiz kutayotganlarning esa tez-tez ko'ngli ozib turadi. Yoki bo'lmasam, o'g'il kutayotganlar nordon, sho'r, go'shtli, sutli taomlarni xush ko'radigan bo'lishadi. Qiz kutayotganlar esa shirinlik va mevalarga o'ch bo'lib qolishadi. Va yana bir ma'lumot, yosh ota-onalar ko'pincha o'g'il farzand ko'rishadi. Bunday tabiiy o'zgarishlardan tashqari, dono xalqimiz qo'llab kelayotgan oddiygina usul ham ko'p asrlardan beri homilaning jinsini aniqlashda yordam berib kelgan. Bu jarayon momolarimiz tomonidan quyidagicha bajariladi. Ko'zsiz uzukni ipga ilib, homilador ayolning qorni ustiga tutishgan. Agar uzuk qarama-qarshi tomonga harakatlana boshlasa, bilishganki o'g'il. Doira shaklida harakatlansa, qiz deya taxmin etishgan. Va bu taxminlar ko'p hollarda o'z tasdig'ini topgan. Farzandingiz jinsi qanday bo'lishiga qaramay, bo'lajak farzandingiz sog' va omon bo'lsa, shuning o'zi katta baxt emasmi? Shunday qilib do'stlar, homila jinsini aniqlash haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarning sog'lig'ini asrang. Salomat bo'ling.